Assalomu alaykum. Jahondor ro'y berayotgan eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Isroil zaxiradagi askarlarni harbiy xizmatga chaqirmoqda. Lukashenko MDH davlatlarini Rossiyaga nisbatan xudbinlikda aybladi. Tramp Elon Maskni o'z maslahatchisi sifatida ko'rish istagini bildirdi. Ozarbayjon BRICS'ga a'zo bo'lish uchun ariza berdi. Qozog'iston mamlakatga eski mashinalar ommaviy olib kirilishidan xavotirda. Niqob qutqarmaydi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti maymun chechak qanday yo'qishini ma'lum qildi. Isroil armiyasi harbiy kuchlar yetishmovchiligi sababli zaxiradagi askarlarini harbiy xizmatga chaqirmoqda. Bu haqda Anadolu nashri xabar berdi. Mudofa vaziri Yoav Galant kuch yetishmasligi sababli harbiy xizmatdan ozod etilgan va chaqiruv yoshidagi zaxiradagi askarlarni xizmatga chaqirish to'g'risidagi farmoyish berdi. Qaror muntazam zaxiradagi kuchlarning holati va jangovar shayligini baholash, harbiy xizmatchilar sonini ko'paytirish rejalari doirasida qabul qilingan. Armiya tayyor Agarlik tugagandan keyin zaxiradagi askarlardan arizalarni qabul qilishni boshlaydi. Qaytish uchun yaroqli deb topilgan shaxslar zarur bo'lganda turli bo'linmalarga taqsimlanadi. Avvalroq Isroilning artilleriya qo'shinlari qo'mondonligi bir necha oy davom etgan G'azodagi operatsiyadan keyin tanklar yetishmayotganini tan olgandi. Artilleriya qo'shinlarining ayol harbiylari operatsiyada qatnashish bo'yicha murojaat qilgan. Ammo rad javobini olgan edi. Armiyadagi tanklar soni urush va ayollarni jalb qilgan holda o'tkaziladigan tajribalar uchun yetarli emas. Biz arsenalni ko'paytirish ustida ishlamoqdamiz. Isroil armiyasi askarlar yetishmasligini qoplash uchun juda ko'p odamlarni armiyaga jalb qilmoqda va urush vaqtida yuqoridagi tajribalar uchun yetarli odamni ta'minlay olmaydi, deyilgan xabarda. Belarus prezidenti ba'zi sobiq sovet davlatlari Rossiyaga hech narsa taklif qilmasdan undan foyda olishga intilayotganini aytdi. U bu haqda Rossiya telekanaliga bergan intervyusi chog'ida ma'lum qilgan. Biz Rossiya bilan aslida bir qayiqdamiz. Agar u ag'darilib ketsa, biz ham birga cho'kib ketamiz. Ittifoqchilik munosabatlarimizni yashirishning hojati yo'q. Biz o'zimizni Rossiyaga hech narsa bermasdan undan faqat olishni istaydigan ba'zi boshqa davlatlar kabi tutmaymiz, deydi Lukashenko. Belarus prezidenti bunday holat uzoq davom etolmasligini aytdi. Rossiyadan yordam so'rashingiz kerak bo'lgan vaqt yaqinlashmoqda. Qozog'istonda bo'lgani kabi inqiroz yuz berganda hamma Putindan yordam so'raydi. Biz tezkorlik bilan harakat qilib, u yerga kuchlarni jo'natdik va tartibsizliklarni bartaraf etdik, dedi u. Lukashenko favqulodda vaziyatlarda MDH mamlakatlari yana Rossiya va Belarusdan yordam so'rashiga ishonch bildirdi. Sobiq ittifoq hududida iqtisodiy aloqalarni saqlab qolish muhimligini aytdi. Qozog'iston yoki O'zbekiston mahsulotlarini Amerika yoki Yevro ittifoqida kim kutmoqda? Yo'q, ular Rossiyaga sotishga intilishmoqda. Bizda umumiy bozor bor va uni yo'qotish maqsadga muvofiq emas, deydi Lukashenko. Armanistondagi vaziyat haqida fikr bildirar ekan, mamlakat MDH davlatlaridan boshqa hech kimga kerak emasligini aytdi. Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Tramp saylovda g'alaba qozonadigan bo'lsa, tadbirkor va milliarder Elon Maskni o'zining maslahatchisi sifatida ko'rishni istashini ma'lum qildi. Maskni maslahatchi yoki vazirlar mahkamasi a'zosi lavozimiga tayinlash haqida o'ylaysizmi, degan savolga Tramp u juda aqlli yigit. Albatta, agar u xohlasa, men buni albatta amalga oshirardim. U ajoyib yigit, deya javob bergan. Avvalroq Tramp Mask bilan onlayn suhbat chog'ida Vashington ichki va tashqi siyosatining qator masalalari, shuningdek, global kun tartibini muhokama qilgan edi. Shu bilan birga Mask Trampning AQSh prezidentligiga nomzodligi haqida fikr bildirgan. Tadbirkor Trampni raqibi Kamala Harrisdan ko'ra AQSh prezidentligi uchun maqbulroq nomzod deb atagan. 19-iyul kuni Mask Trampning AQSh vitse-prezidenti lavozimiga nomzodi tanlanishini qo'llab-quvvatlagan. Wall Street Journal nashrining xabariga ko'ra, Mask Tramp nomzodini qo'llab-quvvatlash uchun iyun oyida tuzilgan Siyosiy harakatlar qo'mitasiga oyiga taxminan 45 million dollar ajratmoqchi bo'lgan. Keyinroq Mask Tramp kompaniyasini qo'llab-quvvatlash uchun mablag' ajratish rejasini rad etgan.
Azerbaycan BRICS-ga a'zo bo'lish uchun rasmiy ariza topshirdi. Bu haqda Azerbaycan Tashqi ishlar vazirligining matbuot kotibi Ayxan Hojizoda ma'lum qildi. 3-iyul kuni Ostona shahrida bo'lib o'tgan Shanghai hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida Azerbaycan va Xitoy o'rtasida strategik sheriklik o'rnatish to'g'risida qo'shma deklaratsiya qabul qilingan edi. Hujjatga ko'ra, Azerbaycan BRICS-ga a'zo bo'lish istagini bildirgan va Pekin Azerbaycanning BRICS hamkorligidagi ishtirokini olqishlagan. BRICS-ga hozirda 10 davlat kiradi: Braziliya, Rossiya, Hindiston, Xitoy, Janubiy Afrika, Eron, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Misr va Efiopiya. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda dunyoning 20 dan ortiq davlati BRICS-ga qo'shilish uchun ariza topshirgan. Taxminan yana shuncha davlat uyushmaga kirish istagini norasmiy ravishda bildirmoqda. Iyun oyida Turkiya va Tailand BRICS-ga a'zo bo'lish istagini bildirgan edi. Qozog'iston sanoat va qurilish vaziri Kanat Sharlapayev Rossiyada qayta ishlash to'lovi oshishi va uning Qirg'izistonda joriy etilishi munosabati bilan Qozog'istonga eski mashinalar ommaviy olib kelinishidan xavotir bildirdi. Biz hozirda qayta ishlash to'lovi miqdorini oshirish masalasini muhokama qilmayapmiz. Qo'shnilarimiz qayta ishlash to'lovlariga nisbatan qanday munosabatda bo'lishiga e'tibor bering. Ular shunchaki bekor qilmayaptilar, balki oshirmoqdilar. Qirg'iziston Chevrolet Cobalt va Onix ishlab chiqarish liniyasini o'rnatdi. Shuningdek, qayta ishlash to'lovi joriy etishni rejalashtirmoqda. Qozog'iston qayta ishlash to'lovi va dastlabki ro'yxatga olish bo'yicha barcha qo'shnilardan ancha ortda qolgan, deydi u. Uning so'zlariga ko'ra, narxlardagi farq tufayli Qozog'istonda atrof muhitga zarar yetkazuvchi va yo'llarda o'ta xavfli sharoitlar yaratuvchi eski avtomobillarning ancha katta oqimi yana paydo bo'lishi mumkin. Avtomobilni qayta ishlash to'lovi bu yangi avtomobil sotib olish yoki eski transport vositasini mamlakatga olib kirishda olinadigan majburiy to'lovdir. Bu to'lov eski yaroqlilik muddati tugagan avtomobillarni utilizatsiya qilish xarajatlarini qoplashga mo'ljallangan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropa mintaqaviy byurosi rahbari Hans Kluge tibbiy niqob maymunchechak kasalligidan qutqara olmasligini aytdi. Ma'lum qilinishicha, virus teriga teginishi orqali, ya'ni jinsiy aloqa vaqtida yuqadi. Infeksiyalangan hayvondan ham kasallikni yuqtirish ehtimoli mavjud. Maymunchechak havo tomchi yo'li bilan ham tarqalishi mumkin. Virus bilan zararlangan buyumlar, masalan, sochiq yoki choyshablar ham sog'lom insonga xavf tug'diradi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vakili maymunchechak koronavirus kabi xavfli emasligini ta'kidlaydi. Bugungi kunda Yevropada har oy taxminan 100 ta yangi kasallanish holatlari kuzatilmoqda. Shunga qaramay, Yevropa ittifoqida maymunchechak tarqalish xavfining oldini olish yoki virusga qarshi emlashni boshlash uchun chegara nazoratini joriy etishni istisno etishgan. Mutaxassislar aholining keng qatlamlari uchun kasallanish xavfini past deb baholamoqda. Ularning fikricha, hozirgi vaqtda virusning ta'siri uncha katta emas, biroq aholi orasida maymunchechak haqidagi xabardorlikni oshirish, tekshiruvlar o'tkazish va bemorlar bilan aloqada bo'lganlarni kuzatib borish tavsiya etiladi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa Daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.